Hurmatli obunachilar, sal antikvar variant desam ham bo'ladi. Xo'p, Koreyada ishlab chiqarilgan Leganza rusumli avtomashinamiz. 1998-yil ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, kraskasi radnoy holatda deyishyapti. Bu Toshkent shahar nomerlari turibdi, dokumentda muammosi yo'qmi? Yo'q. Generaldan ketaveradi. O'zingiz generalmisiz. Narxini qancha aytdingiz aka buni? Ha, balon holatlari 185-75, 14-lik diska balon. Kapot ochib qo'ying aka. Narxini qancha dedik? 4000 dollar. Baho bo'ldim? Baho, savdo. 3.5 dollarga bermadi. Mana motor holatlari. Dehqonlardan akaxonlarimiz. Aka, qayerda rasxoti bor? Rasxoti, xarid qiladigan joyi. Taxadoy qilish kerak, ha? Qolgan joyi hammasi yaxshi. Sumka qilinmagan ekan. Yaxshimisiz aka? Sizga foydam elektronika, chexollarimiz bor. Yo, o'tiravering, tog'a, bemalol. Audio sistemalari bor, yurgani 513686 km. Korobka nechtalik ekan bunda? 5-talik korobka. Eronim polik qilingan ekan. Aka, bagaj ochib yuboring. Hay. Xo'p, mana ko'rib turganlaringizdek, markasi Leganza, Koreyada ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Ana shu joyida ozroq teshilib qolgan joyi bor, farasida. Chirigan, zanglagan joylar yo'qmi-kin? Mana. Holat ko'rinayotgan bo'lsa. Kimga qiziq bo'lsa, telefonlashib, egasi bilan boshqa ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam berdim degan umiddaman. Aka, telefon nomingizni ayting. Telefon nomeri 99-lik. 948. 37-23. Hurmatli obunachilar, qiziqqan bo'lsa, 2005-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangdagi Nexia 1 rusumli avtomashinamizdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Aka, kraska qanday bunda? Kraska aka menchi bo'lgan. Bo'lgan, ha? Bu da ishi bo'lgan. Ollaga qarsi butunligi. Udar bo'lmagan? Yo, udar yo'q aka. Hozirroq zanglagan joylar bor ekan, ha, eshik tepaslarida. Motor xatoi qilingan. Motori qilingan. Ochib qo'ying aka bitta. Xo'p, mana balonda ham yangi aka qo'yinglar, qo'yish kerak. Bor balon to'rtta. Qo'yib berasiz, sotayotganda. Bo'ldi. Chexol qilingan. Ana shu yerda ozroq nima joyi bor ekanda. Shunga qilinmagan, ha? Qilingan. Aka, sariq. Yo, bu eshik almashilgan faqat bitta. Ha, faqat mana shu eshik almashgan. Shu eshik urilgan. Yaxshi, qolgan joyi ichiga o'tmagan, ha? Ha, chexollarni qarang, zo'rligini. Xo'p, yurgani 328000 km ekan. Polik, lironim polik qilingan avtomashinada. Mana shu joyda ozroq zanglagan joyi bor. Damas avtomashinasi bo'lsa, barter qilaman deb aytdi egasi. Aka, Damas 1-2 farqi yo'qmi barterga? Orqasini ham ochib qo'ying. Bagajni ko'rsatib yuboraylik. Aka, mashin qayerdiki? Navoiy viloyati Navbahor tumanidan. Propan akana balonimiz. 55-talik. Faqat savdoga minilgan bo'lsa aka. Savdo qilasizmi aka? Mana choklari. Yaxshi. Orqa oldidan udari yo'qdek ko'rinyapti, lekin ozroq bitta ayba bormi avtomashinani? Ana mana shu joylarda ozroq ana ko'rinayotgan bo'lsa, korroziyaga uchragan joyi bor, mana taglani ko'rsatib o'taman. Mana shu eshigimizda ham mana ozroq. Damas avtomashinasi bo'lsa, barterga kelishamiz. 1-2 farqi yo'q ekan. Aka, narxini qancha aytdik? Naqdga. Yo, sotilmaydi, faqat barter. Faqat bartergami? Kerak emas.
Faqat barterga ekan, mayli. Xo'p. Faqat boshma-boshga bo'lsin, pul yo'q. Ha, telefon nomer. 99lik 753 7873 Moskvichga qiziqqan akaxonlarimiz bor edi. 1983-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi radnoymi? Kraska radnoy. Narxi 12 million. Savdo bo'ldimi? Oldi orqasidan udari yo'qmi? Oldi orqasidan udari yo'q. Metan propan balon. Propana. Karvatli motor yog' emayaptimi? Akkumulyator ham qolati. Balonda rasvoti bor ozroq. Sumka qilinmagan. Qancha yurdi bu? Chexol o'rnatilgan. Birgan o'ziniki emas shekilli. Bagaj ochib yuboring. 12 million so'm narx aytilyapti ekan. Ochiladim. Va qishloqchasiga u kitdi aka u. 55 talik propan, zapaska bor. Zapaska ham rasxoti bor. Oho, mana. Tashka taqiydigan nimasi bor, mayli. Hali savdo bo'ldimi? Hozir keldiz. Narxichi 12 degan. Telefon nomer 99lik 749 749 74 59 74 59